kik romlarımızı kurtursuz. Mana bundaylari ham bor. İ mana ranglarni ham qaranglar. Bu tomonda har xil ranglar bor ekan. Ham shu ham yonga ochiladi, ham vaqtinchalik kiraveradi. Ikki tomonlama ochilishlari bor. Portchika vazifasini bajaradi. U klientlar xohlagan usulda qo'yib beramiz. O'zbekiston bo'yicha eng zo'r oldida hozirgi kunda birinchi o'rinni egallab kelayotgan ishlarimiz. Kunlilarimizni kvadratnisi bu, har xil rangi, avvalnisi bor, avvalniylari klientlarimizga yoqsa, qaysi biri yoqsa o'shandan qo'yib beriladi. Ular talablariga qarab. Orzu havaslar bilan juda ham chiroyli tarzda uy qurdingiz. Endilikda uyingizga sifatli eshik va romlar o'rnatishga ikkilanyapsizmi? Unday bo'lsa, do'stlar, biz imzo romlarini tavsiya qilamiz. Hozir biz Namangan viloyati Toshbuloq tumanida joylashgan imzo rasmiy hamkoriga kelganmiz. Hozir biz kirib bu yerdagi imzo romlarimizni narx-navolari va qulayliklari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ko'ringlar do'stlar, agarda sizlarga ma'qul kelsa, mana ekranda nomerlar bo'ladi. Bemalol shu nomerlarga murojaat qilib buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab oborib, o'rnatib, o'lchash xizmatlari ham shuning ichida. Hozir kirib batafsil ma'lumotlarni beramiz. Ketdik. Ketdik o'rtoqlar, ichkariga kirib olaveramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, bu yer ofis. Ofisga mana hozir bu joyda shu namunaga mana har xil turdagi mana eshik romlarimizni qo'yib qo'yishgan. Kirib boraveramiz. Bu yerda bizga assalomu alaykum. Elmurod akamiz bilan hozirda sizlarga ushbu joydagi namunadagi mana eshik romlarimizni hozir qisqacha tanishtirib o'tamiz. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek ko'rsating, mana shu tomonlarda hozir namunaga mana juda ham chiroyli qilib mana o'rnatib qo'yilgan mana eshik romlarimizni ko'rib turibsiz. Mana bundaylari ham bor. I mana ranglarni ham qaranglar. Bu tomonda har xil ranglari bor ekan. Hozir videoning davomida bularni qulayliklari batafsil narx-navolarini ham tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, Elmurod aka, bizga obunachilarimiz orzu havas bilan uy qurishgan. Bularga endi sifatli va uzoq muddatga xizmat qiladigan ishonchli eshik romlar izlab yurgan obunachilarimizga bir ma'lumot bersak, ushbu romlar to'g'risida. Bo'ldi. Qisqa va lo'nda. Ha, qisqa va lo'nda. Bu qulayliklari, ha, qancha muddatgacha yara beradi? Shular to'g'risida bir. Xo'p, boshidan boshlaylik. Buni namunadagilarda bir ko'rsataylik mana va bu bular nima deydi? Kamera. Kameralar, ha, bular. Kameralarni ko'rsatib qo'yilgan profillarimizni, misol bu 5 kameralik, 3 4 5 kameralik bular. 5 kameraliklari bor, ha. 7 santimetrlik profilimiz eng yuqori. Oynaklari 2 qavat bo'ladi. Oynaklari 2 qavat bo'ladi, zakazga qarab 3 qavat qilib bersa ham bo'ladi. Ha, 3 qavat qilsa ham bo'ladi. Bu orasiga mana nima ekan buni? Dorisi bu. Bu silkagen deb nomlanadi. Butilchita qo'yiladida, silkagen, butilchitadan chiqib silkagen solinadi. Bu namlikka ichidagi havoni tozalab berib turuvchi dori. Ha, terlashni oldini oladi demak. Xo'p, bu yerda mana har xil ranglari bor ekan-da bu yerda. Ranglarimiz bor, har xil ranglarimiz bor. Bu 6000 trio 60 santimetrlik 3 kameralik. 3 kameralar bular. Kamerasini mana har bitta kamera qancha ko'paygan sari shuncha issiqligi, sovuqligi o'tkazmasdan ushlab turadi. Vodosiliflari mana bunda ham bor, bunda ham bor. Ventilyatsiyasi bor. O'zini havo ichida havosini aylantiradi. Tashqaridagi, ichkaridagi namligi tashqariga olib chiqib tashlash xususiyatiga ega. Ha, bu oynaklari, bu oynaklari hamma har xil turli xil oynaklar bor, mijozlarimiz kelishsa, o'zlari oynaklarda ham farqi bor, har xillari bor. Bu padakonniklarimiz, bu padakonniklarimiz bor. Padakonniklarimizni kvadratnisi bor, har xil rangi, avvalnisi bor, avvalniylari klientlarimizga yoqsa, qaysi biri yoqsa o'shandan qo'yib beriladi. Ular talablariga qarab. Yaxshi. Endi mana shu namunadagi bir eshik romlarimiz to'g'risida ham bir ma'lumot beraylik. Qaysi mana bir boshidan kelaveraylik. Boshidan boshlaylik. Mana bu tomondan boshlaylik. Mana bu yerdan. Xo'p, mana ko'radigan bo'lsak, bu menimcha adashmasam, nima deydi? Chempion eshigimiz bular boshidan
gapiradigan bo'lsam, imzo kompaniyasi Akfadan farqli ravishda sexaviklar qo'lda yasalmaydi. Imzo zavodlari bor o'zini. Zavodda robotlar tomonidan yasaladi. Har bittasi buni hamyonboblardan boshlaymiz, lekin hamyonbob deganimizga ham garantiya beramiz. Sifati zo'r. Necha yil muddatgacha garantiya beriladi aka? 5 yil garantiya, 3 yil servis xizmat. Aslida 50 yil, 60 yil bir umr sizlarga xizmat qilib beradigan eshik romlar hamiz. Bu iş servis xizmati deganingiz bu mana mexanizmlar, ochilib yopilishlari, oshiq-moshiqlariga, oshiq-moshiqlariga. Bunda hozir oshiq-moshiq ham 4 ta qo'yilgan ekan bular adashmasam. 4 ta qo'yilgan. Endi buni ham misol uchun klientga qarab, talabiga qarab 3 ta qo'ysa ham bo'ladi va petla oshiq-moshiqlarini har xili bor. Buni ham har xili bor, ha. Uchkalarini, zamoklarini, har bitta aksessuarini har xili bor, o'zlari kelishadi, biz ko'rsatamiz, tanlab olishadi. Hozir qisqacha ma'lumot berib o'tdik. Qancha ko'p qo'ysa, qancha sifatlisini qo'ysa, bu osil qolishi haliginalardan ancha oldin oladi, demak-a. Bular chempion eshigimiz bu. Bir kameralik. Bir kameralik. Sovuq seriya hisoblanadi. Alyumin bu ichkari xonalarga, hammomlarga, oshxonalarga qo'yiladi. Tavsiya beramiz bularni. Aha. Xo'p, eshik ochilish yopilishlari deb mana e'tibor beringlar. Ochilish yopilishlari ham cho'tka ekan-a. Buni har xil ranglari bor, ha buni? Har xil rangi bor, rangini ham o'zlari tanlab olishadi. Buni yonlaricha aka, bu yonlari ham. Bu yonlaridagi atkoz hisoblanadi. Bular domlarga, asosan domlarga. Demak, atkozlari ham bor, ha, shuna qilib chiroyli qilib o'rnatib beriladi. Misol uchun ichki tomoniga bu faqat, tashqi tomoniga emas. Ichki tomoniga. Misol uchun obunachilarimiz mana buyurtma berishsa, mana shu hozir bizni Toshbuloqdan ko'rayotganlar bo'lsa, manzilda aytdik, mana kelib, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib, buyurtma berishingiz mumkin. Boshqa viloyatlardan, boshqa tumanlardan ko'rayotganlar bo'lsa, ularga ham olib borib berib o'rnatish xizmatlari bor. O'lchash xizmati ham bormi? Borib. Yo'q, o'lchash xizmati o'sha dagvorga kiradi. Ha, o'shani ichida demak. O'lchash o'sha hammasi o'zining ichida. Borib o'rnatib berishgacha. Ha, bo'ldi. Tushunarli. Xo'p. Bunisini ham ko'rsataylik. Bunisi ham juda ham chiroyli ekan. Bundan boshlab qolaylik. Ha, bo'ldi. Xo'p, mana derazamizga o'tamiz. Romlarimizga o'taylik. Plastik romlar, 6000 quattro, 4 kameralik. Bu 4 kameralik, ha? 4 kameralik. Hamyonbob bu ham hozirgi kunda qulay ketyapti bular ham. Bo'ldi. Mana mexanizm, dvoynoy mexanizmlari bor. 2 qavatli ochilishlari portichka vazifasini bajaradi. 4 kameralik 6000 quattro deb nomlanadi. Yaxshi. Xo'p, bu oynaklari 2 qavatda bunday. Oynaklari 2 qavat, har xil misol uchun rangini ham boshqacha o'zlar tanlagan usulda qo'yib beramiz. Oynaklarni ham misol hozir yo'q-yo'q qo'yilgan oq oynak qo'yib berishimiz ham mumkin. Energiya tejovchi oynaklarimiz bor. Energiya zbergayish bo'lmaydi. Bu o'zi klientni talabiga qarab turib qo'yib beraveramiz. Hozir u energiya tejovchi oynaklarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu suvsiz g'ashda oynaklar ham bor demak-a? Bor, bor. Ha. Endi 6000 trio mana oq rangdagi. Bu fasoni sal boshqacharoq ekan. Hozirgina 6000 trio 6 santimetrli bo'ladi. Bu 3 kameraligi. 3 kameraligi. 3 kameraligi faqat bundan farqli ravishda dub rezina o'rnatsa bo'ladi. Qo'shimcha rezina qo'ysa bo'ladi bunga. Bunga, ha. Issiq sovuqlikka shovqinni ushlab turish uchun. Yana ham, ha? Yana ham. Klientlarimiz o'zlari xohlagan usulda qo'yib beramiz. Hozir bu ofisimizga olib kelingan. Bu namuna uchun qo'yilgan. Namuna. Xo'p, mana bu tomondagilarchi, mana bular ham juda ham chiroyli ekan, mana ruchkalariga e'tibor beringlar. Ruchkalari ham bir ruchkalarini ham hammasiniki har xil bo'ladi. Klientlar tanlagan, o'zi xohlagan usulda qo'yib beramiz. Bu 7000 Engelberg. Shvetsariya sifatidagi romlarimiz. Demak, Yevropa standartiga ham bemalol javob berar ekan-da. 7 santimetrlik Yevropa standartiga bemalol javob beradi. Bu ham yonga ochiladimi? Yo, bu ham o'sha ham yonga ochiladi, ham atkirovenda ikki tomonlama ochilishlari bor. Portichka vazifasini bajaradi. U klientlar xohlagan usulda qo'yib beramiz. Qalin romlarimiz bular. Arkali bo'lgan ekan-da, dumaloqda. Hozircha bu namunaga shunaqa qo'yildi. Menimcha mana shu varianti ham hozirgi kunda ko'p sotilayotgan bo'lsa kerak-a. Ha, hozirgi kunda asosan tavsiya ham beramiz. Mana shu derazalardan qo'yish. Yaxshi. Shovqin o'tkazmasligi, issiq sovuq o'tkazmasligi bular takvolojni garantiya. Garantiya beriladi. Xo'p, mana bularchi. Bular termo 65 Engelberg bu ham. Shvetsariya sifatidagi bu palyumid qoplamasi bor buni. Termiz vazifasini bajaradi. O'shaning uchun nomi ham termo deb.
nomlanadi. Bu mana gullari hozir sovuq o'tkazmaslik uchun. Har xili bormi mana gullarni ham bezaklari? Bu bezaklarini har xili bor, diftech oynaklar bular o'zlari klientlar xohlagan usulda o'sha ko'rinishda qo'yib beramiz. Buni ko'p turlari ko'p. Nargi romlarga qaraganda o'rtoqlar bu ancha og'irroq bo'lar ekan, ha? Bu eshiklarimizni tashqi tomonga maslahat beramiz. Sovuq shovqinni o'tkazmaslik borasida eng zo'rlari. Bu termo 65, termo 78 larimiz ham bor. O'zbekiston bo'yicha eng zo'r oldida hozirgi kunda birinchi o'rinni egallab kelayotgan eshiklarimiz bu. Demak, har xil turdagilari bor. Bu yerda hozir namunaga qo'yib qo'yilgan bundan boshqacha fasonlari ham bor. O'rtoqlar, mana ekranda nomer turibdi. Shu nomerlarga murojaat qilsanglar, kataloglari, o'rnatilayotgan jarayonlar hammasi bor videoda. Razdvijnoy eshiklarimiz bor, rolstavellarimiz bor, Benkam deb nomlangan romlarimiz bor. Ularni ham kelisi tushuntirib o'tib ketamiz, sig'dira olmaganmiz ofisimizga. Ha, misol uchun ba'zi bir ko'zim tushgan mana oynaklarni yo'l yonga ochiladi, misol uchun Damas eshiklariga o'xshab yongiladi, oynaklar ham pastki, pulutlik, lazerlik. Ha, pulutli oynaklar eshiklarimiz bor. Eshiklarimiz bor. Lazerlik eshiklarimiz bor. Klientlarimizga o'zi mijozlarimiz kelsa, o'zimiz ko'rsatib, tavsiya beriladi. Tavsiya beramiz. Xo'p, yaxshi. Endi mana birinchisiga o'taylik. Mana shu rang ham juda trendda menimcha, adashmasam. O'zbekiston bo'yicha eng zo'r romimiz 8000 Engelberg 8 santimetrlik. Ha, bu qalin ekanda, demak, 8 santimetr, qaranglar. Eng zo'r romimiz bu. Shvetsariya sifatidagi romimiz bu ham. Oynaklarga keladigan bo'lsak, oynaklarimiz boyaga aytgan energiya tejovchi oynaklarimiz. Ha, shunda o'rnatilgan demak-a? Ha, shunda o'rnatilgan. Hamma romlarimizga zakazga qarab qo'yib beraveramiz. Bu namuna uchun mana o'sha oynakdan o'rnatilgan ekan, o'rtoqlar shu quyosh nuri tushadi, nurini o'tkazadi. Issiqligini o'tkazmaydi. Tashqi tomondan titan deb nomlanadi buni nomi. Tashqi tomondan ichkarini ko'rinmaydi, ichkaridan tashqarini ko'rish mumkin. Ha, haqiqatdan ichkari ko'rinmas ekanda. Ha, tashqari tomondan. Ha, yaxshi. Xo'p, demak, bu o'zimizning oynaklarga qaraganda bu ancha sifatli oynaklar ekanda. Xo'p, yaxshi. Endi hakam mana shu eshigimizga ham qiziqdim, mana ramkalari ham juda chiroyli ekan mana shu. Boyagi termo 65 eshigimizni bu roma. Bu eshik ham bunaqa ochilar ekan-a? Bu rom, ha, ko'rishki vazifasini bajaradi. Asosan balkonlarga, oyvonlarga, romlarga qo'ysak bo'ladi. Bu ham eshik vazifasini ham bajaraveradi. Eshik vazifasini ham bajaraveradi. Qaranglar mana. Bunda ham shu oynakdan shekilli. Ha, bu ham energiya tejovchi oynak qo'yilgan bunga. Energiya tejovchi oynaklar. Aynasa tashqari fazalarga qo'yganda, modeda quyosh urganda ancha foydasi. Bu haqiqatdan shu energiya tejovchi deb bekor aytmas ekanda bularda. Xo'p, endi aka bu argon gaz qamaladi ichiga. Ha, ichida argon gazi bor. Shuni hisobiga terilamaydi, issiq sovuqni yaxshi ushlaydi. Xo'p, yaxshi, endi aka bu obunachilarimizga shu eshik romlarimizni narxi qiziqdi. Endi asosan misol uchun qancha mashhurda uyimizga qancha rasxod qanchaga tushar ekan degan yoki kvadratiga hisoblanadimi shular to'g'risida. Endi hozir men bir nima deya olmayman. Buni razmeriga qarab, har bitta aytganimdek uchkalariga, o'zgarishiga qarab, ichiga gullik, misol uchun diftech oynak yoki shatlanka qo'yishiga qarab, oynaklarining rangiga qarab, oddiy yoki energiya tejovchi bo'lib qoladi, o'sha talablarga qarab narx o'zgarib boraveradi. 50 dollardan 300 dollargacha kvadratiga bo'lyapti. Hozirgi kuni bugungi kundagi narxi shu 50 dollardan 300 dollargacha bu joyda shu imzo eshik romlarimiz mavjud, ha. O'zbekiston bo'ylab oborib o'rnatib berish xizmatlari bor. Xizmatlari tekin. O'zbekiston bo'yicha oborib zamirchilarimiz bor, bor o'lchab kelishadi. Oborib o'rnatib berish bepul. Qancha muddatda aliga bo'ladi? Misol uchun oddiylardan 20 ish kunida. Misol shanba bozori olib tashlaysiz, 20 ish kunida oddiylarini o'rnatib beramiz, murakkablarni 40 kun ish kunida qo'yib beramiz. Misol uchun mana bizni chetdan ko'rayotgan obunachilarimiz bo'lsa, shular telefon orqali buyurtma bersa, manzillarini tashlab bersa, borib o'lchab, u tomonlama ham kelsa bo'ladi. Borib o'lchashimiz bepul, xotirjam narxini chiqarib beramiz. Agar kelishyapsak, mijozlarga ma'qul kelsa, keyin boshlaymiz. Bu biz bordik, o'lchadik, u bizga pul chiqarib ber, unaqa narsa bo'lmaydi. Buni o'rnatib ketilgandan keyin garantiya bir sertifikat, bir qog'ozlar yozib beriladi. Shartnoma tuziladi, договор bo'lgandan keyin klient bilan
garantiya tanlovlarigacha beriladi, topshiriladi. Olib borib, o'rnatib berib, tekshirib olishadi. Qabul o'zlari agar mabodo yoqmay qolsa, defekti bo'lsa, qaytarish imkoniyati bor ularda. Haqlari bor, huquqlari. O'rtoqlar, mana ko'rdinglar, bu joyda borini ko'rsatdik. Boshqa turdagi galgalari ham bor, variantlari. Agarda sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, mana ekranda telefon nomerlari turibdi. Shu nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bu afzalligi bu nima deydi? Oddiy sexlarda ishlab chiqarilmas ekan. Bu uni o'sha zavodda, zavodskoy nima deydi? Fabrikada ishlaganda bu sifatli. Robotlar tomonidan ishlab chiqariladi. Shuning uchun o'rtoqlar mana sifatli eshikrom kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin.